Biz hozir Toshkent ko'chalardamizmi? Ha, albatta. Lekin ko'chalardagi mana bu kabi yozuvlar nafaqat bizda, balki ko'plab yurtdoshlarimizda ham aynan mana shu kabi savollarni yuzaga keltirmoqda. Ularni kim majburlayaptiki, o'zga tildan nomlashga? Kishi qaysi sheva vakili bo'lishidan qat'iy nazar, albatta adabiy tilda so'zlashi kerak. Mana shu so'z xato yozilibdi degan narsani aytishdan hech ham cho'chimasligimiz kerak, chunki aynan shu yozuvni sizning farzandingiz ko'rib, shu so'z shunday yoziladi degan xayolga borishi mumkin. Til bu millatni qiyofasini belgilaydigan, millatni o'zligini ko'rsatadigan asosiy mezon sanaladi. Keyingi vaqtda ijtimoiy tarmoqlarda Toshkent ko'chalaridagi bino va inshootlar peshtoqida aks etayotgan ajnabiy tillardagi yozuvlar ko'plab muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Turli bahs va munozaralar matbuotga ham ko'chgan. Buning nimasi yomon? Har kim xohlaganini yozsa yozsin. Bu zamonaviylik belgisi deguvchilar ham topilar ehtimol. Lekin bu joyda nozik bir masala bor. Bu davlat tili, millat ruhi. Bugun tilimizda kechayotgan jarayonlar, tilshunoslarga ko'proq ma'lum bo'layotgan muammolar bilan yaqindan tanishish istagi bizni Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetiga boshladi. Yilda o'zbek tili va adabiyotining o'ziga xos betakror xususiyatlarini chuqur o'rganish va tadqiq etish maqsadida O'zbek tili va adabiyoti universiteti tashkil etilgan edi. Universitet mazkur maqsadlarga bugun qanchalik erishmoqda? Ushbu savol teletahlil diqqat markazida. O'zbek tili va adabiyotini, uning o'ziga xos xususiyatlari, ilmiy nazariy, falsafiy estetik asoslarini, zamonaviy ta'lim texnologiyalarini chuqur o'zlashtirgan, davr talablariga javob beradigan yuksak malakali ilmiy va pedagog kadrlar tayyorlash universitetning bosh vazifalaridan biri sanaladi. Buni amalga oshirish uchun universitet o'qituvchilari, izlanuvchilari va talabalari katta imkoniyat va sharoitlarga ega. 20 million AQSh dollarini bitim imzolanishi ko'zda tutilgan. Har bir xalq o'zini tiliga tayanib, o'zini tiliga suyanib yashaydi. Dunyo hamjamiyatidagi o'rni avvalo o'sha xalqning tili bilan belgilanadi. Shu ma'noda o'zbek tilini mavqei bizning hayotimizdagi o'rni chinakam ma'noda beqiyos. O'zbek tilining ifoda imkoniyatlari, o'zbek tili inson hayotidagi, inson faoliyatidagi barcha jihatlarni ifodalashga qurbi, quvvati yetadigan salohiyatga ega ekanligini Alisher Navoiy isbotlab ta'kidlab ketgan. Bizning universitetimiz Alisher Navoiy nomi bilan ataladi. Bizning universitetimiz yer sharini barcha qit'alardagi ta'lim muassasalari bilan chambarchas aloqa o'rnatgan va bizning talabalarimiz, bizning professor o'qituvchilarimiz dunyoni turli mamlakatlarga borib o'zbek tilini targ'ib tashviq etib kelishyapti va o'zbek tiliga, o'zbek adabiyotiga, o'zbek madaniyatiga qiziquvchilarning soni kun sayin, yil sayin oshib boryapti. Buni isboti bizning universitetimizga xorijdan ko'plab mehmonlarni kelayotganligi va ularni qadimiy o'zbek adabiyotini o'rganishga ishtiyoqi ortib borayotganligidir. Maskanda tafakkurimni boyitaman deganlar uchun tajribali va yetuk pedagoglar jamoasi shakllangan. Keng va yorug' xonalar, ilg'or axborot texnologiyalari, bularning barchasi talabalar uchun. Bizning Alisher Navoiy nomidagi Toshkent Davlat O'zbek tili va adabiyoti universitetiga yildan yilga qabul qilinayotgan talabalarimizning saviyasi, ularning fanga, tilga, adabiyotga bo'lgan mehri oldingidan ancha farq qiladi. O'zim ham filologiya yo'nalishida, til adabiyotiga ixtisoslashgan yo'nalishda tahsil olganman. Ammo bizning davrimizda bizga berilgan sharoitlar, bizdagi mavjud bo'lgan sharoitlarga qaraganda, hozirgi tilga mehribor bo'lgan insonlarga berilayotgan sharoit, imkoniyat juda ham keng.
Oddiy misol, mana talabalarimiz bugun Erasmus loyihalarida qatnashib, xorijda ham o'zbek tilini formallashtirish, kompyuter lingvistikaga asoslashtirish maqsadida ana shu yo'nalishda ishlar olib borib, xorijda bu tadqiqotlarni namoyish qilib kelishyapti. Yozda, yozgi ta'til jarayonida talabalarimizning bir qatori til lagerlarida tahsil olib qaytishdi. O'tgan o'quv yilida Respublika miqyosida kafedramiz tomonidan o'zbek tilshunosligi va turkiy tillar konferensiyasi tashkil etildi. Hayratlanarli jihati, mana shu konferensiya respublika miqyosida deb e'lon qilinishiga qaramay, unga xorijdan o'z xohishiga ko'ra olimlar, Novosibirskdan professorlar, aynan turkiy tillarni tadqiq etayotgan professorlar, turkiyalik olimlar tashrif buyurishdi. Bu bizni juda ham quvontirdi va ularning munosabatida bir narsani bildikki, tashrifdan maqsadlarini shunday izohlashyapti. Dunyo miqyosida davlat tiliga alohida e'tibor berib ochilgan universitet yo'q. Avvalo, mana shu universitetni ko'rish niyatida, haqiqatan ham o'zbek tiliga shu darajada e'tibor berilganini ko'rib, universitetdagi sharoitni ko'rib ketish uchun keldik va o'zimizni ham o'sha o'zbek tiliga muhabbatimizni, turkiy tilga bo'lgan munosabatimizni bildirishga keldik. Tadqiqotlarimizni namoyish qilmoqchimiz degan munosabatni bildirishdi. Universitetda 3 fakultet, 12 ta kafedra mavjud. Umumta'lim maktablari, akademik litsey va kasb-hunar kollejlari, oliy ta'lim muassasalarida o'zbek tili va adabiyoti fanini o'qitishning yangi va samarali metodlari bo'yicha ilmiy izlanishlar olib borish, ilg'or pedagogik texnologiyalarni keng joriy etish yuzasidan ish olib boriladi. Dedim Nazmahlining sarxayli kim bo'lg'ay? Dedi Xotif, Navoiy bo'lg'ay yo'li kim sen? Tilay dur sen agar bo'lg'ay. Men ushbu baytlarni bejizga takrorlamadim, chunki Alisher Navoiy hazratlarining ushbu baytlarida olam ma'no bor. Biz o'zbek tilining tarixini yoki rivojlanish bosqichini 3 ta katta bir davrga ajratishimiz mumkin. Birinchi davrimiz Alisher Navoiy hazratlari tomonidan turkiy tilning o'lgan jasadiga masih anfosi birla jon kirgizilgani bo'lsa, ikkinchi katta bir davr o'zbek tiliga davlat tili maqomining berilishi bo'ldi. Uchinchi katta bir davr esa Alisher Navoiy nomidagi Toshkent davlat o'zbek Tili va adabiyoti universitetining 2016 yilda ochilishi desak aslo yanglishmaymiz. Biz yoshlarning, ayniqsa talabalarning, mana shu universitet yoshlarining asosiy burchi o'zbek tilini yanada dovrug'ini ko'tarish va rivojlanishiga o'z hissasini qo'shishdan iboratdir. Chunki hozirgi kunda globallashuv davrida yashayapmiz biz. Hozirgi kunda dunyo rivojlanmoqda. Demak, biz ham rivojlanishimiz, nafaqat ijtimoiy iqtisodiy tomonda, balki tilimizni ham rivojlantirishimiz kerak. Our flag and run. Guvohi bo'layotganingizdek, talabalar xorijiy tillarni qunt bilan tadqiq etyapti. Lekin bu ilm jarayonlari avvalo o'z ona tilini mukammal bilish talabi ustiga qurilgan. Endi hozir dunyo globallashib boryapti. Ba'zi bir tillarning mavqei haddan tashqari yuksalib, ba'zi bir tillar soyada qolib ketyapti. O'zbek tili mana shunday bir aliga murakkab bir jarayonni hozirgi paytda aytish mumkinki, boshidan kechiryapti. Hozir mana internet tarmoqlarida ba'zi bir tillarni mavqei shu darajadagi ularda birorta matnni kiritib to'g'ridan-to'g'ri tarjima qilish imkoniyatlarini haligi internet ro'yobga chiqarib qoldi. Har bir tilni zamonaviy qiyofasini, zamonaviy haligi mavqeini belgilashda aytish mumkinki, internetdagi o'rni endilikda alohida haligi ahamiyat kasb etyapti. Ba'zi bir matnlar bo'ladi, o'sha matnni milliy tildan ingliz tiliga yoki ingliz tilidagi matnni milliy tilga o'girish haligi hozirgi paytda hammani qiziqtirib qo'yapti va barcha xalqlar o'zini tilini boshqa bir tilga haligi internet orqali o'girish uchun harakat qilyapti. Bizni tilshunos olimlarimiz ham xuddi shu yo'lda harakatlar qilishyapti. Demak, bizni tilimizdagi o'zbek tilidagi matnni to'g'ridan-to'g'ri internet orqali ingliz tiliga yoki bo'lmasa rus tiliga yoki italyan tiliga, nemis tiliga, yapon tiliga o'girish hozirgi paytda tilshunosligimizning emas, barchamizning haligi oldimizda turgan muhim haligi vazifalardan biri bo'lib turibdi. Biz mana shu asrda, 21-chi asrda agar mana shu natijaga erishsak, o'zbek tilini dunyo hamjamiyatidagi o'rnini ko'rsatib bergan, mustahkam qilib qo'ygan bo'lamiz.
Universitetga yana bir muhim vazifa qo'yilgan. Ona tilimizning internet jahon axborot tarmog'ida munosib o'rin egallashini ta'minlash. Uning kompyuter uslubini, o'zbek tili va dunyodagi yetakchi xorijiy tillar asosida tarjima dasturlari va lug'atlar, elektron darsliklar yaratish bilan bog'liq ilmiy metodik ishlamalar, amaliy tavsiyalar tayyorlash va bu borada erishilgan natijalarni amaliyotga keng tatbiq etish. Bugun bu masalada ham bir qator muammolar ko'zga tashlanmoqda. Axborot asri, qolaversa zamonaviylik degan qarash bilan tilimizga begona so'zlar yopirilib kelmoqda. Bu jihatdan har bir til xorijiy tillardan kirib kelayotgan so'zlar hisobiga boyiydi. Lekin iste'moldagi bu so'zlarning ko'payib borishi ona tilimizdagi so'zlarni yo'qotish hisobiga bo'lmasligi lozim. Ko'pchilik yurtdoshlarimizni tilni asrash masalasi, tilning mavqei masalasini tilshunoslar o'ylasin. Bu ularning vazifasi degan tasavvur bor. Shunaqa munosabat ham bo'ladi. Aynan shunday munosabat. Aslida adabiy tilning, davlat tilining mavqei, uni dunyoga yoyish masalasi faqatgina tilshunosning yoxud adabiyotshunosning mas'uliyati emas. Bu o'zbek tilini o'z ona tili deb bilgan, davlat tilini hurmat qilgan har bir fuqaroning mas'uliyati. Ayni paytda ommaviy axborot vositalari xodimlarining, ayni paytda sportchilarning, ayni paytda tadbirkorlarning ham mas'uliyati. Nima uchun tadbirkorlarni tilga olyapman? Dunyoga yuz tutayotgan har bir shaxs O'zbekiston hududidan xorijga boshqa til vakillarining ichiga kirayotgan har bir shaxs u avvalo til tashuvchisi sifatida, o'sha millatning vakili sifatida, xalqning vakili sifatida chiqadi. Bu narsani o'sha xorijdan kelgan mutaxassislarimiz kelishganida, turkologlar, o'zbek tilining shaydolari kelishganda biz biroz uyaladigan holat bo'ldi. Bizdagi o'sha paxta mahsulotlari, bilishadi, matolarimiz juda ham sifatli bo'lgani uchun, tabiiy bo'lgani uchun aynan shunday mahsulotlar sotiluvchi do'konlarga borishni so'rab qolishdi. Uyatli holat bo'ldiki, biz aytayapmiz, ha, mana bu joyda yo'q do'koni bor, yatka nomi do'koni bor, markazi, hammasini nomlarini aytayapmiz, ichida birorta milliy so'zimiz, milliy brendimizni aytmadik, vaholanki ular hayratda qolishdi-da, masalan, hech narsani tushunishmayapti. O'zbekiston haqida suhbatlashyapmizmi, o'zbekcha joyga boramizmi o'zi degan holatlar bo'ldi. Ana shu o'rinda bir narsani o'ylab qoldim. Demak, har bir nom, har bir mahsulotning nomimi, joy nomimi, hamma-hammasi tilimizning ravnaqiga, tilimizga bo'layotgan e'tiborimizga ta'sir etadi. Bizni quvontirgani talabalarning ona tilimizga bo'lgan hurmati, ularning til sofligini asrash borasidagi teran qarashlari. O'zbekistonda davlat tili o'zbek tili. Bu qonun bilan belgilab berilgan. Ammo bugun davlat tilini qo'llash bilan bog'liq bir qator muammolar yuzaga kelyapti. Bular nimalardan iborat? Hozir shu haqda. Haqiqatdan ham ko'zgu bizga bor ayblarimizni ko'rsatib beradi. Bugungi kundagi eng tiniq ko'zgu esa bu albatta ommaviy axborot vositalari, televideniya, radio, gazeta va jurnallar hisoblanadi. Bugungi kunda ommaviy axborot vositasining vositasi bo'lmish televideniyada efirga uzatilayotgan ko'pgina teledasturlarda tilimizga doir kamchiliklar yaqqol ko'zga tashlanmoqda. Ayniqsa, hozirgi kunda televideniyada uzatilayotgan milliy seriallarimiz, milliy kinolarimizda sheva asosida gapirish, Toshkent shevasi asosida bir-birlariga murojaatlar, umuman olganda ko'cha tilidan foydalangan holdagi so'zlarning ifodalanishi bu bevosita uni tomosha qilayotgan 7 yoshdan 70 yoshgacha bo'lgan tomoshabinlarga jiddiy ta'sir etmoqda deb o'ylayman. Men shuning uchun ham bugungi kundagi ommaviy axborot vositalari, radio, televideniya xodimlaridan shuni iltimos qilib qolgan bo'lardimki, har bir nutqi e'tiborli bo'lsin. Chunki eng katta boylik bu ma'naviy boylik. U qashshoqlasa esa hech bir moddiy boylik bilan buni qaytarib bo'lmaydi. Universitet talabalar bilan suhbatimizda bugun ommaviy axborot vositalari, kino, keng so'zlashuv uslubida yuzaga kelayotgan muammolar o'z ifodasini topdi. Avar xalqining eng yomon qarg'ishi ilohim bolang tilingni o'rgana olmasin degan qarg'ish ekan.
Ya'ni kim? Mana shundan bilishimiz mumkinki, til millatning ruhi ekani mana shu birgina maqola o'zida ifodalanib turibdi. Bu nafaqat o'zbek xalqi uchun, balki butun mamlakat, butun dunyo mamlakatlari, butun millatlarimizda ham demak, til millatning ruhini, millatning asli qadriyatlarini belgilab beruvchi asosiy mezon sifatida qaralar ekan. Bizni oldimizga qo'yilgan asosiy maqsadlardan biri ham o'zbek tilini jahon tili darajasiga olib chiqish va tilning sofligini ta'minlash, xalqimiz orasida, yoshlarimiz orasida tilning naqadar sof, aniq, mazmunli va tartibli ekanligini ta'minlashga biz bu bizni talabalarni yelkasiga tushgan bir vazifa deb qarashimiz lozim. Va lekin men bugungi kunda tilimizga bo'lgan ba'zi bir hurmatsizliklardan turib xafa bo'lib ketaman. Xususan, hattoki kitoblarimizda ham imloviy xatolar, hattoki darsliklarimizda ham imloviy xatolar ketmoqda bugungi kunda. Va bu o'quvchini birinchi navbatda til nuqtai nazardan savodxonligini pasaytirishi mumkin. Biz ma'lumotlar sifatiga ham alohida to'xtalib o'tishimiz kerak. Hattoki o'sha taqdim etilayotgan darsliklarimizdagi ba'zi bir to'g'ri bu juz'iy xatolik bo'lishi mumkin, lekin baribir xatolik. U ertaga savodga ta'sir qiladi. Demakki, birinchi navbatda tilning mamlakatdagi, umuman jamiyatdagi miqyosini oshirish uchun savodxonlik masalasiga alohida e'tibor qaratish lozim. Ana shundagina odam savodli odamgina nutqni to'g'ri va rafo ifodalay oladi. Shuning uchun men bir taklif bildirgan bo'lardim. Mana bugun barcha umumta'lim maktablarimizda barcha-barchasi daftarlar, o'quvchilar daftarlar sotib olishadi. Ana shu daftarlarimiz o'sha yuqori qismida tabiat manzaralari, kompaniyalarda rasmlar turadi. Ana shuni o'rniga bir chiroyli qilib, manzarali qilib turib, bizda o'sha qaysidir so'zning ma'nosini, yo'qmasa bu so'z qayerdan kelib chiqqani haqidagi ma'lum bir fikrlarni berilsa, yo'qmasa aforizmlarni berilsa, buni maqsadga muvofiq bo'lardi. Xalqimizda ajib bir fikr deymiz, naql bor, ya'ni qo'shiq ko'ngil mulki deydi. Qo'shiqni biz qachon eshitamiz? Ko'nglimizga yaqin olgandagina, ko'nglimiz ana shu qo'shiqqa nisbatan bir ehtiyoj sezgandagina eshitamiz. Xo'p, hozirgi kunda biz qanday qo'shiqni eshityapmiz? Ya'ni biz kabi yoshlar qanday qo'shiqlarni eshityapti? Bugungi kunda yoshlar eshitadigan yangi tuzilgan qo'shtirnoq ichidagi zo'r guruhlar nimani qo'shiqib aytayapti? Millat nimani eshitsa ertaga shuni so'zlaydi. Millat yoshi, ulug'i nimani ongga singdirsa shunday fikrlaydi. Yevropa, umuman dunyo kanallariga e'tibor beradigan bo'lsak, bitta narsani kuzatishimiz mumkin. Har qanday o'sib keluvchi yoshda erkin fikri bor. Erkin fikr biz nimadan olamiz? O'qib, o'rganib, til orqali ko'rib olamiz. Kimdir ko'rib oladi, kimdir o'qib oladi, kimdir tajriba orqali o'rganib oladi. Biz eshitib oladigan qo'shiq esa bugungi ma'naviyatimizga, bizning fikrlashimizga, dunyoqarashimizga qanday ta'sir qilmoqda? Bir talabani darsliklar va kitoblarda uchrayotgan xatoliklar bezovta qilsa, yana birini tilga e'tiborsiz munosabat tashvishga soladi. Har holda mustaqil fikrning bo'lgani yaxshi. Afishalar, e'lonlar taxtasi, biron bir brendlar haqida gapiramiz, ularning inglizcha ruschalashib ketayotgani, tilning qadri yo'qolib borayotgani haqida ko'p gapiramiz. Ammo tilimizda shunday bir atama bor, pulning qadrsizlanishi. Ammo tilning qadrsizlanishi degan atama ham bormi? Nima sababdan biz bugun tilimizga bunchalik bepisand munosabatda bo'lyapmiz? O'zimizning so'zlarimizni o'zimiz tanimayapmiz. Masalan, Erkin Vohidovning so'z latofati degan kitoblarida shunday bir fikrlar ilgari surilgan. Bizning tilimizda tovo degan so'z bor. Tovada ovqat pishiriladi. Qadim zamonlarda tovada biron bir go'shtni pishirishganda va uni tovaki, tovada pishirilgan taom deb atashgan. Ammo u keyinchalik u taom Yevropa bo'ylab sayohat qildi va bizga qovurilgan jo'ja shaklida yetib keldi va tabakaga aylanib qoldi. Biz esa o'z bolamizni, o'zimizni tilimizdagi o'z so'zimizni tanimasdan tabaka degan so'zni o'zimizga chetdan kirib kelgan so'z sifatida qabul qilib oldik. Yoki bo'lmasa, devona lug'ati turdi, yana shunday so'z uchraydi, levash. Biz bugungi kunda fast food mahsulotlarini juda ham yaxshi ko'ramiz. Gamburger, lavash degan so'zlar biz uchun go'yoki xorijdan kirib kelgan so'zlar sifatida muhrlanib qolgan. Vaholanki, devona lug'ati turk asarida shunday so'zlar mavjud. Qadimda Toshkent, Farg'ona vohasida podshohlarga qilib tayyorlab beriladigan shunday ovqat bo'lgan ekan. U olovda qilinar ekan. Olov yoqilar ekanda qozonga xamir nima qilinib, pishirilib, uni ichiga go'sht solib, podshohlarning taomi sifatida buni alav osh, ya'ni olov bilan tayyorlangan osh bo'lib, keyinchalik alavash asli tushib qolib, lavash tarzida bugungi kungacha yetib kelgan ekan va biz bugungi kunda bu lavashni bugungi kunda ham ishlatamiz. Vaholanki, biz bunday so'zlardan bexabarmiz, bebahramiz, ammo bu so'zlarni o'rganayotgan, so'zlarning tub ildiziga borayotgan olimlarimiz bugun talaygina, lekin ularni
ishlarini yuzaga chiqarish uchun hech bo'lmasa har kuni televideniyada yana ularni 5 daqiqagina mana shunday o'zimizning so'zlar degan rukundami yoki bo'lmasa qandaydir rukun ostida 5 daqiqa bo'lsa ham ana shunday so'zlar bilan xalqimizni tanishtirib borishimiz maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Bugun kinolarning o'rtasida reklamalarda turli xil reklamalar ketib boryapti, g'alati reklamalar. Ana shularning orasida ana shunday o'zimizning so'zlarimizni targ'ib qilaylik, bizning so'z ekanligini toki xalqimiz bilsin. Universitetda o'zbek tili va adabiyotining nufuzi va obro'sini jahon miqyosida targ'ib qilish masalasiga ham asosiy vazifa sifatida qaraladi. O'tgan asrning 20-30 yillarida rus tili qoidalari, rus talaffuz normalarini o'zbek tiliga kiritish juda avjiga chiqqan palla va shuning natijasida o'sha davrdagi terminlar, so'z qo'llash izdan chiqdi qaysidir ma'noda. Buni o'sha paytda anglagan, buni asoratlarini, oqibatini anglagan fitrat donlarining bir gaplari bor. Iyaru deydi u. Iyaru taqlidni deydi. Dunyoda iyaru taqlidni hech bir millat biz tuklarchalik ado qilmaganlar deydi. Biz deydi biror davlatning yoki biror tilning biror narsasiga taqlid qilmoqchi bo'lsak, milliy ruhimizga qaramasdan taqlid qilaveramiz deydi. Va davom etadiki, agar deydi, arablarga e'tibor qilsangiz, arablar biror millatning biror narsasiga taqlid qilsa yoki biror so'zini olsa, o'zini shevasi deb qo'llaydi fitrat donlar, shevasiga moslab oladi deydi. Agar birorta bir arabni o'ldirsangiz ham Petrogradni Petrograd deb talaffuz qiladi deydi. Fransiyada Afranj deb talaffuz qiladi deydi. Va shu tariqa o'zining tilining istiqlolini saqlagan bo'ladi deydi. Qarang, fitrat donlar o'sha paytda va ayni paytda o'zga tillardan so'zlarni qanday o'zlashtirish haqida ham bir fikrni so'zining davomida aytadi. Aytadi, qavoidi sarfiya degan bir so'zni keltiradi-da. Sarfi deydi, turkcha o'zbekchada muqobili yo'q, shuning uchun shunda olamiz deydi. Lekin buni sarf qoidalari deb tarjima qilib yoki bo'lmasa o'zlashtirib o'zimiz tilimizga moslab qo'llashimiz kerak. Va shundagina bizni tilimizni sofligi, boyligini saqlagan bo'lamiz deydi. Va ayni paytda o'sha fitrat nomlar boshqa tillardan so'z olish haqida bir ikki jihatlarni aytadi. Biz o'sha tarixdan ma'lum hozir ko'ryapmizki, ijtimoiy iqtisodiy munosabatlar, fan texnika taraqqiyotida boshqa tillardan so'z kirishi tabiiy. Chunki u yangilik bo'lsa, biz tilimizni boyligi sifatida qabul qilishimiz kerak deydi. Lekin deydi, o'zimiz tilimizda bo'la turib muqobili o'zga tilni qo'llash bu tilga xiyonat deydi. Buni 10 asr oldin Qoshqariy ham aytgan. Mahmud Qoshqariy aytadiki, ko'zak, qumg'on degan so'zlar o'zimizda turib, fors tilidan aftobo degan so'zni oldi o'g'izlar deydi. Bu deydi tilimizni kelajagiga, tilimizni taraqqiyotiga zid narsa degan fikrni qayd qiladi. Qarang, o'sha paytda. Shuning uchun bugun mana biz ko'rayotgan o'sha Mahmud Qoshqariyda ulug'langan, Alisher Navoiyda ta'rifi tafsilangan tilimizni bugungi ahvoli juda biz hali dunyo sahnasida ovoza qiladigan darajada emasligini ham mana shu jihatlarimiz ko'rsatib turibdi. Xalqaro aloqalar tobora rivojlanib boryapti. Jahonning bir qator oliy o'quv yurtlarida o'zbek tili o'qitilayotgani haqiqatan ham katta voqea. Bir so'z bilan aytganda, ona tilimiz xorijda o'z nufuzini mustahkamlayapti-yu, ba'zi hollarda o'z vatanida e'tiborga muhtoj. Matbuotda, ommaviy axborot vositalaridagi chiqishlarda kishi qaysi sheva vakili bo'lishdan qat'iy nazar albatta adabiy tilda so'zlashi kerak. Chunki adabiy til bizni barcha hududlarimizni, barcha shevalarimizni, barcha viloyatlarimizni birlashtirib turadigan ko'zga ko'rinmas bu ohangrabo. Yoki bo'lmasa filmlarimizda ham shevada so'zlash, yoki bo'lmasa bosma nashrlarda sheva elementlarini haddan tashqari oshirib yuborish rostini aytganda boshqa bir haligi sheva vakilini g'ashiga tegadi. Adabiy til bizni birlashtirib turadi, bizni hamkor qiladi, bizni bir-birimizga yaqinlashtiradi. Adabiy til bu xalqimizga hurmatimizni, millatimizga hurmatimizni, o'zimizni ajdodlarimizga hurmatimizni bildiradi. Mana yaqinda Telegram tarmog'ida yoshlar uchun bir tanlov
e'lon qilinib, tarqatilgan xat jo'natilgan ekan. Aynan shu xatni bizda imlo muammolari degan fanimiz bor. Shu fan doirasida shu xatni talabalardan xato va kamchiliklarini topishga topshiriq bersak, talabalarimiz 18 ta imloviy va uslubiy xatoni aniqlashdi. Vaholanki, butun respublikaga tarqalgan tanlov e'loni. Talabalarimiz bunday masalaga juda ham e'tibor bilan, mas'uliyat bilan yondashishadi. Sababi ularning har birida tilga bo'lgan sadoqat bor. Ular aynan til uchun mas'ul shaxs ekanini anglagan holda kelishgan. Va mana shu mas'uliyatni har bir fuqaroda bo'lishini juda ham xohlardik. Ko'cha-ko'yda yurganingizda, transportda yurganingizda qandaydir xato so'zni ko'rdingizmi? Ogohlantiring mas'ul shaxslarni, mana shu so'z xato yozilibdi degan narsani aytishdan hech ham cho'chimasligimiz kerak, chunki aynan shu yozuvni sizning farzandingiz ko'rib, shu so'z shunday yoziladi degan xayolga borishi mumkin. Faqatgina o'zbek tiliga davlat tili maqomi berilgan sanada emas, yil davomida, umrimiz davomida bizga hamroh bo'lish kerak. O'zbek tilida so'zlashishni bilish degani bu xohlagan so'zini xohlagan joyda, xohlagan gapini xohlagan tarzda, xohlagan shaklda ifoda etish degani emas. O'sha tilning qonuniyatlarini, adabiy til qonuniyatlarini asrlar osha yetib kelgan go'zal so'z xazinamiz bor. Bizni tilimizchalik boy so'z xazinasiga tilshunoslar tili bilan aytganda, leksikasi boy bo'lgan til dunyoda juda ham kam bunday tillar. Aynan shu xazinaga amal qilgan holda, uni hurmat qilgan holda har birimiz nutqimizni shakllantirsak, jamiyatning har bir a'zosi nutqini shakllantirsa, men ishonaman, tilimizning kelajagi va kelajagimizning ravnaqi ham aynan shu bilan bog'liq bo'ladi, buyuk bo'ladi degan umidim bor. Universitet o'qituvchi va talabalar bilan suhbatimiz mazmunli kechdi. Fikr fikr yaratadi degandek, bir olam taassurotlar bilan universitetni tark etdik. Ijodiy guruhning bir jihatdan fikrlari yakidil. Bu mavzuga muntazam murojaat etish zarur.